Avvalambor Superligada 50-uchrashuvni o'tkazgan Muhammadali Abdurahmonov kelsin, sovg'a beramiz. Manga berilmadingiz, oldingizmi? Qo'lini tashlab berishadi. Muhammadali, bu kitob Kilian Mbappe haqida kitobi. Tabriklaymiz. U Superligada emas, umumiy Surxon safida 50-uchrashuvni o'tkazgan Asadbek Karimov. Asadbek Karimov, tabriklaymiz. Результаты игры. И шахмат. Кем будешь играть сейчас? Chaqiring. Mart oyining eng yaxshi futbolchisi Nodirxon Ne'matxonov. Bu meniki emas, bu hammaniki.